Hazırlıq kunda Özbekistan hükümeti klasterlar meselesini iqtisadi islohotlarda juda bir muhim masala sifatida ko'rsatyapti. Lekin haqiqatan shundaymi? Biz endi tajribadan bilamizki, qishloq xo'jaligi har xil organizatsion momentlari bo'lgan tashkiliy qishloq xo'jalik boshqarmalari, agrosanoat birlashmalari, mana bugun fermerlar uyushmalari. A klaster deganimiz nima? Klaster bizga nima beradi? Endi bir yana bir fermerlar tepasida turadigan bir administrativ tashkilotmi? Har bir ko'raylikchi buni bir o'rganib. Endi o'rganib qaraydigan bo'lsak, mana bitta rayonning 10 minglab, 20 minglab gektar yerini bitta klaster, bitta xo'jayinning qo'liga bergan. Lekin klaster fermerlarga nima beradi degan masalani bir tahlil ko'radigan bo'lsak, fermer ilgari qanaqa xo'jalik yuritgan bo'lsa, bugun xuddi shunday yuritayapti. Uning hamma xarajati o'zining bo'yinda. U haliga yuridik shaxs sifatida o'zi xarajat qiladi, o'zi ekadi, o'zi hamma ishlarni qiladi, o'zi mustaqil sotadi. Uning manfaati ishlab chiqarish va sotish. Klaster nima ishga beradi? Fermerga degan savolga hech kim javob bera olmaydi. Klaster deydi bizga investitsiya keltirar ekan, texnika keltirar ekan degan gaplar juda ko'p aytishadi. A texnikani fermer puli bo'lsa, любой joyda sotib olishi mumkin. Undan ko'ra texnika sotadigan, ta'minotni tashkil qiladigan korxonalar ko'paysin, monopoliyani yo'qotsin. Fermer qayerda arzon bo'lsa, shu yerda olsin. Mahsulotini kim ko'proq narx bersa, o'shanga sotsin. Lekin klaster degan masalamiz ilgarigi Sovet davlatida agropromishlik kompleks derdi biza. Xuddi shuni o'zi. Kolxoz sapxozlari hammasi bitta joyga tiqib, unga yangi xo'jayin paydo bo'ldi. Endi bugun mana shu tuzilgan klasterlarni bir taqlid ko'radigan bo'lsak, katta-katta boylarni, puldor odamlarni qo'lga tushib ketdi. Bu faqatgina bitta natijani ko'zlagan, menimcha. Bu boylar, puldorlar klasterga ega bo'lib qolyapti. Endi 50 dan ziyod paxtachilik klasterlar tashkil qilingan emish. Yana bitta qiziqiki, Farg'ona viloyatida yaqinda bitta rayon klasteri paxta planini bajardi degan gap chiqdi. A klasterda paxta plani yo'q-ku? Paxta majburiyat plan majburiyati fermerlarning bo'yinida. Sotadigan paxta xomashyosi fermerlarning hisob-kitobiga tushadi. A undan ko'ra fermerlarning ustida qancha bugun tashkilot bor, hokimiyatdan boshlab. Qishloq xo'jalik boshqarmalari, fermer xo'jaliklar uyushmasi, klaster, yana bitta fermer va dehqon xo'jaliklarining kengashi degan ham tashkilot bor. Ularning hammasi fermerning ustida o'tirgan tashkilot. Menimcha bularning birontasi ham kerak emas. Endi mana hozirgi iqtisodiy islohotlarda yanada chuqurlashtir degan masalaga keladigan bo'lsa, faqat bitta yo'li bor buni. Buni fermerlarga davlat buyurtmasi umuman yo'q qilish kerak. Fermer o'zi xolagan mahsulotni eksin, xolagan paxta bo'ladimi, g'alla bo'ladimi, meva sabzavot bo'ladimi, lekin oladigan tashkilotlar ham monopoliya bo'lish kerak emas paxtadek. Paxtani bu oladigan tashkilot bugun paxta faqat paxta zavodi. Endi meva sabzavotni ham faqat Rossiyaga yuboramiz, chet elga yuboramiz deb ularga ham ilgari o'sha paxta bilan g'allaga qilganday davlat buyurtmasi qilib o'tirishibdi. Bu degani faqat shu chetga chiqaradigan tashkilotga sotasan, ularning aytgan narxida sotasan deganda boshqa gap emas.